Assalomu alaykum, konfurni xush ko'ruvchilar. O'rtalik 2024 yilda ishlab chiqarishi butunlay to'xtatiladigan va bizani noodatiy ranglar bilan tark etadigan legendarniy Gent rag'ida obzor qilamiz. Chunki bu mashinamiz ikki xil rangda chiqdi. Zeus va Darkman Blue. Va shu bilan bizani tark etadi legendarniy Gent ramiz. Biz obzorni boshlaymiz. O'zbek tilida mana bu Darkman Blue qanaqa nomlanadi desanglar, mana tech pasportni olganman qo'limda, mana ko'k Tiyomni, seni, metallik deb nomlanar ekan. O'zbek tilida bu mashinamizning rangi, ya'ni Darkman Blue rangi shunaqa bo'lar ekan. E'tibor beringlar, qorani ham beryapti. Kamerada ko'rinayotgan bo'lsa, qora bo'lib turibdi, lekin yorug' turgan joylar, ya'ni quyosh tushib turgan joylar o'sha ko'k narsani berib turibdi, rangini berib turibdi, lekin rangiga gap bo'lishi mumkin emas. Ikki xil rang bilan bizani ma'lum bu legendarni Gentra tark etadi. Qani nimalari bor ekan, nimalar qo'yilgan yoki qo'yilmaganligini birgalikda ko'rib chiqamiz. Xo'p, aytib o'tib ketish kerak, sirasi diskalar bor, ko'rib turganingizdek, o'shani 3-chi pozitsiyani diskasi qo'yilgan. Xo'p, bundan oldin mana bu eski povorotnik olinib, yangicha povorotnik qo'yilgan edi. Bu yangilik emas sizlarga. Endi kimgadir qiziq bo'lsa aytib o'tib ketay. Yollari ko'rib turganingizdek, rangiga lekin maza qilmadi, to'g'rimi o'rtoqlar? Kim shunaqa rangni oldi? Xo'p, tonirovka o'ziniki, ya'ni zavodga kuydirilgan ekan, ko'rib turibsizlar. Xarajat qilinmagan tonirovkaga, mashinaga hali hech narsa qilinmagan. Tonirovka o'ziniki. O'sha mashinani mashhur qiladigan look bor mashinamizda. O'zi Gentra look bilan, to'g'rimi o'rtoqlar? Xo'p, saloniga kelyapmiz, shoshmanglar. O'zim ham ketib qoldim saloniga qarab. Xo'p. Orqa qismidan hech narsa o'zgartirilmagan, ya'ni xuddi eskilar qanday bo'lsa, xuddi shunday holatda, lekin rangini ko'rasizlar, quyosh tushayotgan joy bor, o'zini original rangini beryapti. Mana bunaqa joylari bor, qora. Gap bo'lishi mumkin emas. Xo'p, yana bitta minuscha. Bundan oldingilardan ham chiqqan edi. Kalit tiqadigan joy yo'q, o'rtoqlar. Bundan oldingi mashinalarda ham, Gentralarda ham bor edi. Xo'p. Tashqi ko'rinishdan xuddi shu holatda ko'rib turibmiz. Ortiqcha minuslari yo'q, mayda-mayda detallari bor. Mayli, ko'rsatib o'tib ketay. Endi mana bu joylari ko'rib turganingizdek, yaxshi qotirilmagan, ya'ni joyiga kelmagan. Xo'p, yana bir joyi mana. Mayda bo'lishi mumkin, lekin ko'zga tez tashlanadigan joyi bu bir. Ko'rasizlar, o'rtoqlar? Ikkinchisi mana bu joyi. Qaranglar. Qattiq bo'lib yotibdi-da, plastmassa ham emas, rezinka ham emas-da, ko'rasizlar? Qattiq. Qo'l bilan joyiga keltirib ham bo'lmaydi. Mana bu joylardan minus. Ko'rasizlar, qo'limni kuchini. Kuchi yetmayapti. Mashina joylari, mashinaga joylari bor mashinada. Tashqi ko'rinishdan o'sha rezinka joylari qotib, tarashib bo'lib yotibdi. Qo'l bo'laq to'g'rilash iloji yo'q. Xo'p, endi bitta saloniga o'tamiz. Qani, nimalar bor? Ammo saloniga o'tishdan oldin qaranglar, yangi mashina bari boshqacha. Eshigini tekshirib olamiz. Eshiklar men uchun yaxshi, unaqa yomon emas. Mana qaranglar. Ko'rasizlar? Yomon emas, ko'rasizlar? Vashi mushni. Ammo endi yaxshi kuch bilan yoqmadim. To'g'risini ayting. Mana qaranglar. Gap bo'lishi mumkin emas eshiklariga. O'zgarish bor. O'zgarish bor, o'rtoqlar. Xo'p. Akop print, rul, koja, magnitofon bor. Hamma narsa joy-joyida. Ortiqcha gapirib o'tirmayman. Avtomat korobka, sidinalarimiz sidi. Knopkalari bor. Hammasi joy-joyida. Ikkita minusi bor. Yo'q, o'rtoqlar, to'rtta minusi bor. E'tibor bilan videoni ko'rib turinglar. Bittasi ko'zga tashlanadi, soat. Xo'p, ikkinchi minus, ya'ni yo'q narsa. Uchinchi pozitsiyalarda knopka bo'ladi, mamitida. Mana shunda knopka bo'ladi, bitta bossangiz elektronni ikkita bakovoy avtomatik tarzda yopiladi. Shu narsa qo'yilmagan, bu uni qo'yaman desangiz, o'zim qo'yib olaman deydigan akalarimiz uchun $200 borib qoladi. Sim tortish kerak buni. Mexanizmini olish kerak, $200 borib qoladi. Kichkina summa emasan, o'rtoqlar, kichkina ko'rinadi-yu, bitta knopka yo'q ekan-u deyishlar mumkin. Lekin summasi kattagina bo'lib ketadi. Xo'p, yana bitta minusi sidinani tegida, ya'ni yo'lovchi sidinasining tegida mana bu joyida bilsanglar qutisi bo'ladi. Ochib narsalarni qo'yishga. O'sha narsasi yo'q. Mana bu sidinani tegida o'zingizlarga
bitta e'tibor berib ko'rsanglar bo'ladi. 3-chi minusini hozir sizlarga ko'rsataman. 3-chi minusi o'rtoqli mana bu barra orqasida nima bo'ladi? Ot esimdan chiqib qoldi. Pepelnitsa bo'ladi. Musor solishga yoki o'sha pepelnitsa qilib ishlatishga qutucha qutucha bo'ladi. Mana bunda yo'q. Ko'rasizlarmi? 3-chi pozitsiyada, ya'ni full pozitsiyada bu bo'lishi kerak. Shunga ham bitta e'tibor berib qo'yinglar o'rtoqlar, sizlarda bormi yo'q yoki yo'qmi? Mana bu narsa hali hech kim yetmagan, bor yo'q deb. Qolgan joy hammasi bir xil holatda. Eshigini yopilishi, lekin mazza qolmadi, qaraylik, yo'q yopilyapti. Bunda yo'narsa mana bu 2019-yilda ishlab chiqarilgan jentramizda bor. Bunda ko'ramiz. Qani o'zimiz ko'zimiz bilan nima o'sha narsa, nima vazifani bajarishini birgalikda ko'rib olamiz. Mana shu mashinamizda bu endi qop bora o'sha seriyozni katta bo'lgan original mashinasi. Mana mashinamiz o'zi. Ko'ramiz qani birma-bir. Boy aytganimdek 200 dollarga tushadigan knopka oynalar ko'rib turganingizdek. Zajgana yoqamizda mana. Mash narsaning vazifani bajaruvchi narsa u jentramizda yo'q. Yana bitta knopkani bossanglar mana o'z holatiga qaytadi. Soat mana bu narsa ko'rib turganingizdek ortiqcha karmashka qutichi u jentramizda yo'q. Yana bitta narsa yo'q. Sizlarga ko'rsataman o'sha narsani. Mana pepelnitsa yo'q dedim. Hozir sizlarga o'shani bitta ko'rsatib o'tib ketaman mana. Ko'rasizlar, u jentramizda bu narsa yo'q edi. O'rtoqlar, rangini farqlab olsa bo'ladimi yoki yo'qmi? Mana. Qaranglar, rangi farqi bor, har bir quyoshga chiqsa aytdim-ku, ko'k bo'lib turadi. Lekin soyaga qora bilan bir xil bo'lib turadi, o'rtoqlar. Gap bo'lishi mumkin emas. 2023-yilda yo'q narsa, 2019-yilda bor. O'zingizlar ko'zingizlar bilan ko'rib oldinglar va farqlashlarga oson bo'ladi. Bundan keyin bu videodan keyin va o'zingizlar mashinalarni ham bitta tekshirib olasizlar. Video yoqqan bo'lsa, like ni ayamaysizlar. Ko'p jentrachilar ko'rishi uchun va farqlab olishi uchun va sizlarga bitta savol. O'rtoqlar, ikki xil rangi chiqdi, bildinglar-ku? Darkman Blue va Zeus. O'sha ikkita rangdan sizlar qaysi birini tanlardinglar? Qaysi biri sizlarga yoqdi yoki qaysi birini xarid qilib oldinglar? Kommentda o'zingizlar fikrlaringizni qoldiringlar. Keyingi obzorlarda ko'rishguncha xayr. O'rtoqlar, sog' bo'linglar.